Namangan viloyatida katta ko'tarinkilik bilan davom etayotgan 62-chi xalqaro gullar festivalining har kuni yangiliklarga, turli ma'naviy ma'rifiy uchrashuv va muloqotlarga boy o'tmoqda. Bu esa festival mehmonlariga manzur bo'lib, miriqib dam olishlariga xizmat qilyapti. Namangan shahridagi Zahiriddin Muhammad Bobur nomli bog' qariyb bir oy mobaynida turli hududlardan kelgan minglab sayyohlar va mehmonlar bilan gavjum bo'ldi. Bu yerda respublikamizning turli hududlaridan gul ishqibozlarini jamoa bo'lib oilaviy sayr etayotgan yurtdoshlarimizni uchratasiz. Andijon viloyati Marhamat tumani Polontosh shaharchasidan bu Namangandagi gullar bayramini eshitib, necha kundan beri kelish niyatimizda bor edi. Bugun mana kelinim, kelinlarim, nevaralarim, o'g'lim oilaviy kelib, gullar bayramini aylanib chiqdik. Juda ham bu taassurotlarni ko'rib xursand bo'lib hammamiz quvnab, quvnab, o'ynab aylanib yuribmiz mana. Nabiralarim ham mana gullarni aylanib ko'rdik. Xursand bo'lib o'ynashib, attraksionlarda o'ynashib, yaxshi damlarda olib yurishibdi mana. Bayram yoqdimi? Ha, bayram biz yoqdi. Yaxshi ekan bu joylar. Biz gullarni ko'rdik. Gullar ham yaxshi. Men o'rtoqlarimga ham so'zlab beraman. Gullar festivalga hamohang davom etayotgan turli ko'ngilochar tadbirlar ham festival ishtirokchilariga olam-olam zavqlashmoqda. Masalan, Zakovat intellektual o'yini, shaxmat shashka, liboslar ko'rgazmalari o'g'il-qizlarni bir maqsad atrofida birlashtirib, mazmunli dam olishlariga xizmat qilmoqda. Festivalga kelgan kishi borki, farzandi yoki nabirasini o'ziga hamroh qilib olgan. Maqsad birinchi navbatda sayohat, so'ngra tabiatga mehr uyg'otish, gullar parvarishi bo'yicha tajriba oshirishga qaratilgan. Bog'ning atrofi bolajonlarning shoq-shodon kulgulari bilan yanada fayzli. Turli attraksionlar ularning ixtiyorida. Men Surxondaryo viloyatining Termiz shahridan kelganman. Namangan shahriga kelib xursand bo'ldim. Gullar bayram festivali juda ham ajoyib, chiroyli o'tmoqda. Albatta xursandman. Mana shu gullar bayramini ko'rishni orzu qilar edim. Orzuimga yetishdim deb ham chiroyli. Rahmat hammaga mana shu Namangan ahliga. Namangan shahri juda ham chiroyli, ko'rkam, toza, yaxshi shahar ekan. Insonlarning muomalasi juda ham xush muomalali. Xursand bo'ldim. Albatta yana bir bor kelishga harakat qilaman. Gullar ko'rgazmasidan san'at darajasiga yetgan va xalqaro maqomga ega festivalning tovrug'i butun respublikaga yoyildi. Bobur bog'i hamda Afsonalar vodiysi tematik parkida tashkil etilayotgan turli ko'ngilochar dasturlar ham barchaga ko'tarinki kayfiyat baxsh etishda davom etmoqda. Mana bugun biz Andijon viloyati Jalaquduq tumanidan mahalladoshlar birikib mana shu gullar bayramiga keldik Namanganga. Bu bizni mahalla bilan birinchi marta kelishimiz. O'zi qarindosh urug'lar bilan tez-tez kelib turamiz. Gullarni ko'rib ko'nglimiz ko'tarildi, o'yinlarga tushdik. Namangan xalqiga rahmat, shunchalik gullar bayrami festivalini qilganlarga rahmat deymiz. Biz rosa mazza qilib yozilib ketyapmiz. Kelsin, hamma o'ynab ketsin. Yaxshi joy ekan. Miriqib dam oldik. Rasmlarga tushdik, esdaliklarga. Yaxshi joylar ekan. 62-chi gullar festivali juda ham chiroyli o'tyapti. Hamma yoqdan kelyapti. Har yili kelaman. Bu yil ham kelib, shunaqangi gullarni ko'rib xursand bo'ldim. Juda ham chiroyli. Dunyoda eng go'zal shaharlardan biri Namangan o'zi gullar shahri. Men uyimda ham rosa gullar ko'p. 100 xil gulim bor. Yana hozir gullar sotib oldim. Xudo xolasa 63-chi gullar festivaliga yana kelaman. Ushbu festival katta loyiha sifatida 20dan ortiq soha va yo'nalishlardagi mutaxassislarni bir maqsad yo'lida birlashtira oldi. Nafaqat Namangan, balki xalqimizning mehmondo'stligini, tabiatga oshnoligini, mehnatsevarligini, milliy san'atini, umuminsoniy qadriyatlarini, millatlararo totuvlik, hamjihatlik munosabatlarini namoyon etib turibdi. Ikkinchi avlodman. Onam o'zi o'qituvchi bo'lgan, lekin shu gullarga havasi boshqacha bo'lgani uchun gul yetishtirish bilan shug'ullangan. Men shu onamning hunarini olganman. Gullar yoqdi, o'stirish menga yoqadi. Har xil turlari ko'p, har xil turdagi gullar bilan ishtirok etyapmiz. Ko'proq ko'p yillik, sovuqqa chidamli gullar olib kelganmiz. Biz har yili festivalda qatnashamiz. Ancha yildan beri o'zimiz yetishtirgan gullarimizni olib kelib, xalqqa taqdim qilamiz. Har yili 10 kun, 15 kun davomida bo'lardi bayramimiz. Bu yil mana bir oy davomida bo'lyapti.
Bil özgeçe, güller başkaça bezatılgan, bog'lar acayip bezatılgan. Güller festivalinin her bir günü yangi sahifeler bilan yanada sayqallanib bormoqda. Namangan shahri markazidagi madaniyat ve istirohat bog'i mehmonlarga faqat güller ko'rgazmasi bilan emas, balki turli ko'ngilochar dasturlar bilan ham xushnudlik baxsh etishda davom etmoqda. Zahiriddin Muhammad Bobur nomli bog'dagi 3 favvora atrofi festivalga mehmon bo'lib kelgan farg'onalik san'at ustalarining rang-barang chiqishlari, go'zal qo'shiqlari, askiyalari bilan yanada fayzli kechdi. Ahamiyatli joyi shundaki 62 yil har yili bo'lib kelyapti. Namangan viloyatini mana shu ishlar tashkil etishiga qoyil qolmasdan ilojimiz yo'q. Mana bu yil yana ham keng tarzda deyarli hamma viloyatlar kelib, batgan mehmonlar nafaqat boshqa viloyatlardan. Mana ko'ryapsiz, biz Tojikistondan keldik, biz Qirg'izistondan keldik, Qozog'istondan. Bu endi albatta mana shu Güller bayramı yurtimizga shuncha mehmonni chorlayotgan bo'lsa, demek bu faqat yaxshilikning belgisi. Men umid qilaman, xudo xolasa, Güller bayramini yana nechinchi yillarda ham yana kelib xizmat qilish. Bugun mana Farg'ona viloyati xonandalari, qiziqchilari xizmatda. Inshaalloh kelajakda xudo xolasa bu narsa chiroyli an'ana bo'lib qoladi. Men Namangan shahrida tug'ilganimdan g'oyatda xursandman. Gullarni juda yaxshi ko'raman. Mana madaniy dam olishga kelyapmiz. Har yili kelamiz. Oilaviy kelib mana dam olyapmiz. Madaniy hordiq chiqaryapmiz. Qo'shiqlar eshityapmiz. O'zim gulni juda yaxshi ko'raman. Uyimizda hamma xil guldan bor. Gulni yaxshi ko'rgan odam doimo quvnoq bo'lib yashaydi. Ob tumanidan Gül bayramiga keldim Namangan shahriga. Nevaralarimni o'ynatib, aylantirib yuribman. Mana o'yingohlarda mazza qilib damda olyapmiz. Gül bayramlari ko'p bo'lsin. Bu yildan keyin ham mana shunaqa gül bayramlariga hammamiz o'ynab kulib kelib ketaveraylik nevaralarimiz bilan. Farg'onadan artistlar kelibdi, yaxshi konsertlar bo'lyapti. Hammamiz mana yaxshi damda olib yuribmiz. O'zbekiston davlat filarmoniyasi Farg'ona viloyati hududiy bo'linmasining konsert dasturi 62-chi xalqaro gullar festivaliga o'ziga xos tarovat baxsh etdi deya olishimiz mumkin. Farg'onalik san'at vakillarining kuy-qo'shiqlari namanganliklar va festival sabab viloyatimizga tashrif buyurgan ko'plab mehmonlar yodida bir umrga muhrlangan bo'lsa ajab emas. Go'zallik va nafosat bayrami nafaqat viloyatimizda, balki respublikamizda gulchilikni rivojlantirishga ham zamin yaratmoqda. Eng asosiysi Namanganni turizm imkoniyatlarini yanada oshirmoqda. Gullar festivaliga kelayotgan sayyohlar shopping, ziyorat, etnoturizmdan keng foydalanmoqdalar. Namanganning tashrif qog'oziga aylangan gullar festivali gul chechaklarga shaydo qalblarni, ko'ngiltorlarni larzaga keltiruvchi kuy-qo'shiqlarga oshno dillarni hamon bag'riga chorlashda davom etmoqda.